Kim umrini uzoq bo'lishini, rizqini keng bo'lishini xohlasa, ota onasiga yaxshilik qilsin asli. Ularni duosini olsin. Eng yaxshi narsa birinchi navbatda ularga bo'lishi kerak. Demak, inson eng yaxshi ko'rgan narsasini birinchi bo'lib onaga ilinishi kerak. Ey birodarlar, kichkinagina 5 yashar bolangiz bir narsa yegisi kelsa, har qancha charchagan bo'lsangiz ham bozorga borib olib kelasiz. Lekin biror marta "Onam nimani xohlayapti?" deb so'ramaysiz. So'ramaysiz. Ona hech qachon aytmaydi: "Yeyotgan taomini bolamga" deydi. Onalarda bitta gapi bor: doim qorni to'q. Alloh rahmat qilsin, man onamni eslasam yig'lagim keladi. Hamisha qorni to'q edi. Ovqat yesmasam, "Yo'q bolam, man to'qman" deydi. "Sen ye." Bir shirin taom, meva cheva bo'lsa ham, "Yo'q, man yeganman" deydi. Yemagan bo'ladi.